bu darsimizda biz siz bilan magnit oqim nimaligini o'rganamiz mana yozib ham qo'yamiz magnit oqim lekin shu yerda oqim tushunchasini yaxshiroq mukammalroq bilib olishimiz kerak magnit oqimni yaxshi tushunishimiz uchun shuning uchun avval men sizlar bilan shunchaki oqim tushunchasini yaxshiroq o'rganishni taklif qilaman sizlarga taklif qilaman shuni mana bu yerda biror hajm ajratib oldik biror joy mana chegaralangan va uning ichida havo bor deb tasavvur qiling mana havo va chizmada shuni ifodalashga harakat qildikki mana bu pastroq nuqtalarda havoning zichligi kattaroq ya'ni ko'proq havo molekulalari bor yuqoriga ko'tarilganimiz sari havoning zichligi kamayadi ya'ni bir xil hajm ichida kamroq havo molekulalari bor va bu hozir yopiq idish emas balki oqayotgan biror tezlikda harakatlanayotgan havoning biror hajmi ajratib ko'rsatilgan bu yerda havo molekulalari havo zarrachalari biror tezlikda mana harakatlanayotgan bo'lsin uning ma'lum bir qismlari biror tezlik bilan boshqa qismlari kattaroq tezlik bilan harakat qilyapti endi oqim tushunchasini o'rganamiz oqim tushunchasi bu shunchaki biror narsaning biror moddiyatning uh, harakatlanishigina emas balki biror ajratilgan vaqt ichida misol uchun bir sekundda deylik biror yuzadan masalan bir metr kvadrat yuzadan shu yuzaga perpendikulyar ravishda qanday miqdordagi qo'shtirnoq ichida nimadir o'tib ketdi ana o'sha narsa oqim hisoblanadi biz qo'shtirnoq ichida nimadir deb atagan narsamiz har xil narsa bo'lishi mumkin suv oqib o'tishi mumkin havo bo'lishi mumkin mana bu misoldagi va hozir o'rganadiganimiz magnit maydon induksiya chiziqlari ham bo'lishi mumkin tushunishga soddaroq bo'lishi uchun havoning biror hajm ichidan o'tib ketishini misol sifatida keltirmoqchimiz tasavvur qiling biror Mm, metaldan yoki yog'ochdan yasalgan bo'lsin to'rni olamiz mana bunday ruschasiga setka deyiladi uning mana o'lchamlari bor bir qandaydir yuzaga ega shu endi e'tibor bering mana bu yuza hozir to'rning yuzasi havo molekulalarining harakat tezligiga perpendikulyar yo'nalgan ya'ni tik holatda turibdi va shu yerdan ya'ni mana shu to'rdan biror vaqt ichida biror miqdordagi havo molekulalari o'tib ketadi ya'ni biror son qiymatidagi misol uchun o'nta havo molekulasi o'tib ketadi deylik endi xuddi shunday to'rdan olamizda mana bu yerga joylashtiramiz bu yerda ham hozir to'rning yuzasi havo oqimining yoki havo molekulalari tezligining yo'nalishiga perpendikulyar yo'nalgan ya'ni tik holatda turibdi endi bu yerda havo oqimi kattaroq bo'ladi yozib qo'yaman havo oqimi kattaroq nima uchun kattaroq yuzalar bir xilku to'g'rimi ha yuzalar bir xil zichlik ham bir xil havoning zichligi ham bir xil lekin bu yerda mana bu yerda tezlik vektorlari biroz uzunroq chiziqlar bilan chizilgan ya'ni tezlik kattaroq dedik darsning boshida de. bu degani biror vaqt ichida mana bu yerdan deylik o'nta havo zarrachasi o'nta havo molekulasi o'tib ketishga ulgursa mana bu yerdan misol uchun tezlik kattaroq bo'lgani uchun uning ketidan yana ko'proq molekulalar keladi o'n beshta molekula o'tib ketadi deb o'ylaylik shunda de, havo oqimining qiymati kattaroq bo'ladi xuddi shunday xuddi shunday mana shunday to'rtdan deylik mana bu yerga joylashtiramiz yuzalari bir xil mana shu to'rlarning bu yerda ham perpendikular joylashgan lekin bu yerda havoning zichligi kamroq deb aytdik havoning zichligi kamroq degani mana bu yerlarga nisbatan mana bu qismda bir xil hajmda havoning molekulalarining soni kamroq bo'ladi demak bu nuqtalarda havo oqimi havo oqimi kichikroq bo'ladi kichikroq havo siyrak bo'lgani uchun shunday endi agar mana shunday to'rtdan olib turib yana bittasini mana buning ustiga joylashtirsak endi bu yerda yuza kattalashyaptimi ha ya'ni biz o'lchayotgan xuddiki tajriba o'tkazyapmiz hozir hayolan tajriba o'tkazyapmiz deb tasavvur qilsangiz endi kattaroq yuzani oldik tabiiyki kattaroq yuzadan ko'proq molekula o'tib ketadi to'g'rimi demak yuza kattalashgani uchun bizda havo oqimi ham kattalashgan hisoblanadi mana bu yerda endi boshqa bir holatni tasavvur qiling biz to'rni mana bunday joylashtirdikki uning yuzasi havo molekulalarining tezligi bilan parallel joylashib qoldi endi bu yerda havo zarrachalari ya'ni havo molekulalari bu to'r orqali o'tayotgani yo'q to'rni xuddiki teshib o'tayotgani yo'q boshqacha qilib aytsak o'zi bu yerda bo'shliq lekin tasavvur qilish uchun mana shunday to'r shaklida chizdik biror yuzani ajratib ko'rsatish uchun hech qanday havo molekulasi o'tmaydi parallel yonidan o'tib ketaveradi uning ichidan o'tib ketmaydi demoqchimiz demak bu yerda hozir havo oqimi yo'q ya'ni mana shu yuzi orqali hech qanday havo oqimi bo'lmaydi mana shu to'rga biz yoki yuzaga yuqoridan qaraydigan bo'lsak ya'ni mana yuqoridan qarayapmiz hozir havo molekulalari mana bunday o'tib ketyapti yonidan o'tib ketyapti buni kesib o'tayotgani yo'q mana bu yerda shuning uchun hech qanday oqim yo'q dedik va yana bir boshqa holat bor biz mana shu to'rni burchak ostida joylashtirishimiz mumkin havo molekulalarining tezlik yo'nalishiga bunda havoning oqimi mana bu yerlardagiga nisbatan kamroq bo'ladi uni qanday tushunamiz yana yuqoridan qaraymiz mana bu bizda to'r burchak ostida joylashtirdim mana bu esa havo molekulalarining tezlik vektori endi yuza to'liq perpendikulyar joylashmagani uchun mana bu yuzadan mana bu yerlardagiga nisbatan kamroq havo molekulalari o'tadi demak oqim deganda fizikada nimani tushunishimiz kerak oqim bu biror yuzadan o'tib ketadigan biror vaqt ichida o'tib ketadigan nimadirning miqdori nimadir albatta qo'shtirnoq ichida u nimadir deyayotganimiz havo bo'lishi mumkin suyuqlik bo'lishi mumkin magnit maydon bo'lishi mumkin elektr maydon bo'lishi mumkin ixtiyoriy narsa bo'lishi mumkin muhimi o'sha narsaning ya'ni biror fizik kattalikning biror vaqt ichida biror yuzidan o'tib ketishi yoki o'tib ketish miqdori tushuniladi oqim deganda endi oqim tushunchasini mana tushunib oldik biroz biz endi magnit oqimni o'rganamiz magnit oqimni tushuntirish uchun biz mana bunday doimiy magnitni oldik magnitning mana janubiy qutbi magnitning shimoliy qutbi uning atrofida magnit maydon hosil bo'ladi mana bular esa magnit maydon kuch chiziqlari hisoblanadi va biz endi shu yerda biror yuzani ajratib olamiz xuddi mana bu yerdagi misolda to'rlarni misol qilib keltirganimizdek bu yerda biror yuzani ajratib olamiz aslida magnit maydon uzluksiz chiziqlardan iborat bo'lib u butun fazoni to'ldiradi lekin ma'lum bir joylarda zichroq ma'lum bir joylarda siyrakroq bo'ladi tasavvur qilishimiz uchun mana deylik 5 ta nuqtani oldim shu yerdan hozir 5 ta magnit maydon induksiya chizig'i o'tyapti deb tasavvur qilamiz aslida magnit maydon bunday harakatlanmaydi balki shunchaki yo'nalishga ega qandaydir miqdordagi chiziqlar magnit kuch chiziqlari sig'yapti shu yerga endi xuddi shu yuzani olamizda tasavvur qiling magnit maydon induksiya chiziqlariga parallel joylashtiramiz xuddi mana bunga o'xshatib Yani, mana bu holatga o'xshatib parallel joylashtirsak buni ya'ni bu yuzani hech qanday magnit maydon induksiya chiziqlari kesib o'tmaydi demak magnit oqimi nolga teng bo'ladi ya'ni kamayadi mana bu yerda esa maksimum xuddi shunday yuzani olib turib tasavvur qiling uzoqroqqa joylashtirsak unda nima bo'ladi bir xil rangda bo'lsin uzoqroqqa joylashtiramiz doimiy magnitdan uzoqlashganimiz sari umuman magnit maydonning manbaidan uzoqlashganimiz sari uning magnit maydonining kuch chiziqlarining siyrakligi kamayadi siyrakroq bo'lib qoladi bol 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 zichlik kamayadi ana o'shanda deylik mana bu yerdan beshta magnit maydon kuch chizig'i o'tayotgan bo'lsa mana bu yerdan uchta magnit maydon kuch chizig'i o'tyapti demak magnit oqim sustlashdi endi xuddi mana bu yuzani olamizda simmetrik ravishda simmetrik ravishda doimiy magnitimizning narigi tarafiga joylashtirsak xuddi shunday miqdordagi magnit maydon induksiya kuch chiziqlari o'tib ketadi demak bir xil masofada magnit oqimlari bir xil yuza teng bo'lgani uchun bir xil miqdorda magnit maydon induksiya kuch chiziqlari kesib o'tayotgani uchun bir xil bo'ldi mana deylik bu yerda 5 ta edi bu yerga ham 5 beshdan chizib qo'yamiz agar biz shu holatda mana bu yuzani ya'ni biz o'rganayotgan yuzani kattalashtirsak yuza kattalashgani hisobiga endi kesib o'tayotgan ya'ni mana shu yuzani kesib o'tadigan magnit maydon induksiya kuch chiziqlari ham ortadi de. demak magnit oqim ham ortar ekan mana bu holatimizda esa avval aytib o'tganimizdek magnit oqimi nolga teng bo'ladi magnit oqimi u fizik kattalik biz u fizik kattalikni ya'ni magnit oqimini hozir formulasini emas balki shunchaki belgilanishini yozmoqchimiz mana bunday f harfi bilan belgilanadi mana bunday